Bir qaraganda umumiy holsizlik bir oddiy shikoyatga o'xshaydi. Odamlar ozgina tetik bo'lib, shundan foyda ko'rdim deb yuradiganlar ham ko'p. Otasi, onasi, farzandi yoki biror bir yaqin qarindoshi o'tib qolgan bo'lishi mumkin yoki ishida har xil bilib-bilmay dorilarni qabul qilib yurish ham umumiy holsizlikka olib kelishi mumkin. Tursa bir hozirgi paytda 400 yoki 500 ming so'm turadi. Nogironlik shu bilan birgalikda erta o'lim kuzatilishi mumkin. Shifokorlarga murojaat qiladigan bemorlarning 55-60%da asosiy shikoyati bilan birga umumiy holsizlikka shikoyat qilib kelishadi. Umumiy holsizlik shikoyati hozirda eng ko'p uchraydigan shikoyatlardan biri hisoblanadi. Assalomu alaykum. Sizlarga bugun umumiy holsizlik shikoyatini kelib chiqish sabablari, rivojlanish mexanizmlari va uni tashxislash algoritmini iloji boricha sodda, qisqa qilib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Umumiy holsizlik. Bir qaraganda umumiy holsizlik bir oddiy shikoyatga o'xshaydi. Shu sababli umumiy holsizlikka shikoyat qiladigan bemorlarimizga hozirda moda bo'lgan shifokorlar tonusni oshiradigan, metabolizmni kuchaytiradigan go'sht yoki vitaminlarni qo'shib beradi. Shu bilan birga hozirda ko'p tarqalgan BAT'lar, bioaktiv dovabkalarni ichib odamlar ozgina tetik bo'lib, shundan foyda ko'rdim deb yuradiganlar ham ko'p. Buning endi yaxshi tomoni vitamini bor, minerallar bor. Organizmga vitamin, mineral kirgandan keyin metabolizm, organizmdagi moddalar almashinuvi, energiya almashinuvi ma'lum miqdorda stimullanib, ya'ni ta'sirlanib, tetiklashishni his qiladi. Lekin bu vaqtinchalik bo'lishi mumkin. Vaqtinchalik bo'lishdan tashqari eng yomoni organizmda rivojlanib kelayotgan jiddiy kasalliklarning o'tkazib yuborilishiga, vaqtni yo'qotilishiga olib keladi va o'sha kasallik sababli og'ir holatlarga, ya'ni nogironlik, shu bilan birgalikda erta o'lim kuzatilishi mumkin. Shu sababli umumiy holsizlik shikoyati kuzatilayotgan bo'lsa, bunda shoshmasdan yaxshilab so'rab surishtirib, bosqichma-bosqich tekshiruvlardan o'tib, buni asl sababini topishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Mana bu sxema ko'rinishida batafsil qisqa sodda qilib tushuntirib berishga harakat qilaman umumiy holsizlikni to'g'ri tashxislashga. Umumiy holsizlik bilan shikoyat qilib kelgan bemorga birinchi navbatda bemorni yaxshilab so'rab surishtirish kerak bo'ladi. Shu bilan birga klinik tekshiruv o'tkazish kerak bo'ladi. Bunga ozgina vaqt ketadi. Instrumental laborator tekshiruvlar o'tkazilmasdan turib. Birinchi navbatda bemordan so'rash kerak bo'ladi. Nima bo'ldi? Ya'ni biron bir intoksikatsiya holati kuzatildimi? Intoksikatsiya degani bu tashqaridagi har xil moddalar, dorilar ta'sirida zaharlanishga aytiladi. Og'ir metal tuzlari, pestitsidlar, is gazi va hokazo. Shular ta'sirida zaharlanishni intoksikatsiya deb baholaymiz. Keyingisi dorilar har xil bilib-bilmay dorilarni qabul qilib yurish ham umumiy holsizlikka olib kelishi mumkin. Keyingisi post-kontuzion sindrom degan tushuncha bor. Bu endi kamroq uchraydi. Bu kuchli portlash, kuchli shovqinlar ta'sirida organizmning kuchli ta'sirlanishidan keyingi holat. Surunkali yurak yetishmovchiligi. Surunkali yurak yetishmovchiligi hozirda ayniqsa yosh kattalarda keng tarqalgan kasallik hisoblanadi. Shunga bir ta'rif berib o'tib ketaman. Surunkali yurak yetishmovchiligining 3 ta asosiy simptomi bor. Bu jismoniy aktivlikda, ya'ni yurganda, zinadan chiqqanda, biron bir ish bilan shug'ullanganda hansirab nafas yetishmasligi, yurakning tez urib ketishi va tez charchab qolish. Mana shu aytib o'tilgan 3 ta simptom surunkali yurak yetishmovchiligining belgilari hisoblanadi. Yoshi kattalarda, ba'zi bir kasalliklarda bo'lishi mumkin, faqat uni biz tekshirib ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi og'ir psixologik stress. Og'ir psixologik stress, masalan, bo'lishi mumkin bir oy oldin, 2 oy oldin otasi, onasi, farzandi yoki biror bir yaqin qarindoshi o'tib qolgan bo'lishi mumkin yoki ishida bir qandaydir stress holat bo'lishi mumkin. Shunaqadan keyin ham umumiy holsizlik kuzatilayotgan bo'lishi mumkin. Bu holatlarda aytib o'tdik, so'rab surishtirib, suhbatlashib va klinik tekshiruvlar o'tkazib, klinik tekshiruv degani bu bemorni o'zini kuzatib, palpatsiya qilib, perkussiya qilib va auskultatsiya, ya'ni fonendoskop bilan yurakni, o'pkalarni, qorin bo'shliqlarini eshitib ko'rib ham baholanadigan tekshiruvga aytiladi.
Endi bu tekshiruvlar o'tkazganda hammasi norma chiqadigan bo'lsa, bu tomonlama muammo yo'q bo'lsa, keyingi bosqichga o'tamiz. Bu mana bu norma yoki tashxisni aniqlashtirish. Keyingisida bemorga umumiy qon tahlili, biokimik qon tahlili, aldosteron va kortizol degan tekshiruvlarni buyuramiz. Buni ertalab ochqoringa topshiradi. Biz u xulosalarni olgandan keyin nimalarni ko'rib chiqamiz. Endi mana shu 4 ta tekshiruv bilan shu yerda yana bir izoh berib o'tib ketay. Mana shu 4 ta tekshiruv tursa bir hozirgi paytda 400 yo 500 ming so'm turadi. Har xil endi laboratoriyalarda narxlarga qarab har xil. Mana shu tekshiruvlar lekin mana bu yerda sanab o'tadigan mana 7 ta kasalligimizni istisno qilishga bizga to'liq yordam beradi. Misol uchun anemiya. Anemiyada ham umumiy xolsizlik bo'ladi. Ya'ni gemoglobin pastligi. Buni umumiy qon tahlilidan bilib olamiz. Endi uning keyingi turlari bor. Uni turlarini yana ham tekshirib ko'rib, aniqlab, shunga qarshi dori bersak, anemiyani bartaraf qilamiz. Keyingisi uremiya. Uremiya degani qonda mochevina va kreatinning oshib ketishi. Buni biokimik qon tahlilida biz aniqlaymiz. Bu uremiya buyrak faoliyatining susayib ketishi, ya'ni buyrak yetishmovchiligining bir ko'rinishi hisoblanadi. Keyingisi qandli diabet, mana QD qilib qo'yganmiz, qisqacha qilib qandli diabet. Qandli diabetni biz biokimiyada saxrning, ya'ni glyukozaning ortishiga qarab baholaymiz. Keyingisi buyrak usti bezi yetishmovchiligi. Buyrak usti bezi organizmda qon aylanishini boshqaradigan, minerallarni boshqaradigan o'ta muhim bo'lgan kortizol, aldosteron kabi gormonlarni ishlab chiqarib turadi. Buyrak usti bezining faoliyatining yetishmasligi umumiy yaqqol umumiy holsizlikka olib keladi. Shu bilan birga qon bosimining tushib ketishligi, taraning yuqori qismini semirib ketishlik, tez charchash, kaliy magniy almashinuvlarining buzilishi bilan ham namoyon bo'ladi. Biz bu gormonlarni ko'rish orqali buyrak usti bezi faoliyatini baholaymiz. Keyingisida gipokalemiya. Gipokalemiya degani qonda kaliy miqdorining kamayib ketishi. Kaliy qonda muhim ionlardan biri hisoblanadi. Kaliy qachon kamayib ketadi? İç ketişi de, tez-tez kusuş kabi, tez-tez kusuşta, ya ki kuygende, köp muhtarda plazma yok atılgende, kali yok atıladı. Kali kemiğenliği sebeple bemorda umumiy halsizlik buladı. Özümüzden hayatta köp kuzetkenimiz, iç ketken adamda birden halsiz bulup, tinkası kurup kaladı. Bunda öşe kali yok atışının hesabıge küçülü halsizlik buladı. Keyingi giponatremiya. Kondayam natri muhtarının kemiyip ketişi, bayağı ko'p qusish, ko'p ich ketishda ham kuzatiladi. Bu ham xolsizlikka olib keladi. Gepatit. Gepatit degani bu jigarning yallig'lanishi. Buni biz biokimik qon tekshiruvidagi ALT, AST va umumiy bilirbinning miqdoriga qarab bilamiz. Agar ALT, AST, bilirbin norma bo'lsa, demak gepatit yo'q degani. Agar baland bo'ladigan bo'lsa, endi gepatitning nima keyingi bosqichlar bo'ladi, turini aniqlaymiz. Bu bo'lishi mumkin virusli, toksik, alkogolli gepatitlar. Bu mavzularni biz yuqoriga oldingi videolarimizda batafsil tushuntirib ketganmiz. Endi mana bu tekshiruvlar hammasi norma chiqadigan bo'lsa, keyingi bosqichga o'tamiz. Keyingi bosqichda biz qalqonsimon bez faoliyatini baholaymiz. Qalqonsimon bez faoliyati ham juda muhim ko'rsatkichlardan hisoblanadi. Shu kecha kunduzda O'zbekiston sharoitida O'rta Osiyolarda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Qalqonsimon bez yoki bo'qoq bezi yoki bo'lsa shtavidni jeleza deyiladi. Shtavidga ham deyiladi. Bu bezning faoliyatini biz ultratovush tekshiruvi o'tkazib, ya'ni bezni ultratovush tekshiruv qilinib, yo shu bilan birga TTG T3, T4 kabi gormonlari shu bilan birga ATPO degan tahlilda o'tkazib baholaymiz. Uni ko'radigan bo'lsak, agar u gormonlarda o'zgaradigan bo'lsa, bo'lishi mumkin yo gipertrioz, bo'lishi mumkin gipotrioz. Giper degani o'sha bez faoliyatining ortib ketishi normaga nisbatan, gipotrioz bez faoliyatining tushib ketishiga aytiladi. Endi bu yerda bunga qarab biz ajratib olamiz. Agar gipo bo'ladigan bo'lsa, uni endokrinologga jo'natib, endokrinolog uni bizga baholab, aniqlab kerakli tavsiyalarni beradi. Endi agar bu gormonlar ham norma chiqadigan bo'lsa, normasizsa bo'ldi. Buni biz istisno qilamizdan keyingi bosqichga o'tamiz. Keyingi bosqichda
infeksiyalarni istisno qilish kerak bo'ladi. Infeksiya. Infeksiyalarni istisno qilishning juda ko'p tekshiruvlari bor. Shuning uchun biz albatta birinchi navbatda eng kerak-keraklarini ko'rib chiqamiz. Bu bo'lishi mumkin virusli infeksiyalarning prodrom, ya'ni yashirin davri, yoki bo'lmasa surunkali bakterial, parazitar, mikobakterial infeksiyalar. Bularga bir qanchasini va ya'ni eng ko'p uchraydiganlarini ko'rsatib ketganman. Endokardit, ya'ni yurakning ichki pardasidagi infeksiya, yallig'lanish, osteomielit, ya'ni suyaklarning yallig'lanishi, tuberkulyoz, ichaklardagi parazitlar, ya'ni gelmintlar, ya'ni ichak qurtlari deyiladi. Shu bilan birga zamburug'li kasalliklar. Mana shu kasalliklarni ham yaxshilab tashxislash kerak bo'ladi. Buni albatta infeksionist bilan maslahatlashib ko'riladigan joylari bor. Endi buni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu ham tasdiqlanmasa, ya'ni istisno qilinsa, keyingi bosqichga o'tamiz. Keyingi bosqichda endi yashirin xavfli o'smani istisno qilish kerak bo'ladi. Yashirin xavfli o'sma. Bu nima degani? Ya'ni ko'pgina xavfli o'smalar birinchi boshlanishida yashirin holatda bo'ladi. Birdaniga qisqa vaqtda namoyon bo'lmaydi. Kerak bo'lsa oylab, yillab yashirin holatda turadi. Va sekin-sekin uni biz aniqlamasdan e'tiborsizlik qilib yuradigan bo'lsak, o'zining yaqqol belgilari bilan namoyon bo'ladi. Bu holat juda ko'p kuzatiladi. Ko'pincha bizda ayniqsa o'zbekchilikda keladi, yaqqol belgilar namoyon bo'lib, ozib ketib, ma'lum bir qon ketishlar, ichakda bo'ladigan bo'lsa, o'pkada bo'lsa yo'talib qon tupurishlar, qizilo'ngochda bo'ladigan bo'lsa ko'ngillarni qusi ovqat yeyilmay qolib, ya'ni o'sma yaqqol kattalashgandan keyin bizga murojaat qilinadi. Uni biz aniqlagandan keyin ko'pincha uni davolash qiyin bo'lgan davrga to'g'ri kelib qolamiz. Natijada bemorni, ya'ni bemorni erta yo'qotishga olib keladi. Endi yashirin davrda aniqlaydigan bo'lsak, davolash 100% bo'lish ehtimoli juda yuqori bo'ladi, katta ehtimol bilan tuzalib ketadi. Yashirin xavfli o'smaning asosiy belgilari bu nima bo'ladi? Umumiy holsizlik bo'ladi. Umumiy holsizlikda kuzatilib kelayotgan bo'lsa, buni biz kerakli onko markerlarni tekshiramiz, shu bilan birgalikda onkolog bilan maslahatlashib, kerak tekshiruvlar o'tkazib olinadi. Onkolog bizga tekshiruvlar o'tkazib, xavfli o'smani istisno qiladigan bo'lsa, keyingi bosqichga o'tamiz. Agar tasdiqlansa, unga qarshi davo o'tkazilib, u bartaraf qilinadi. Istisno qilinadigan bo'lsa, keyingi bosqichda nimani baholaymiz? Keyin dietani, ya'ni ovqatlanish tartibini yaxshilab so'rab surishtirib ko'ramiz. Ovqatlanish tartibini buzilgan bo'lsa, noratsional ovqatlanish tartibi deb baholanadi-da, uni ovqatlanish tartibini tushuntiriladi, u shu bilan yaxshi bo'lib ketadi. Ovqatlanish tartibi ham buzilmagan bo'lsa, oxirida biz 3ta holat, ya'ni 3ta patologiya, ya'ni kasallik qoladi. Bular bo'lishi mumkin depressiya, ya'ni tushkunlik, uzoq vaqtlik siqilishlar. Ko'pchilik o'zida yashirin depressiyani payqamaydi-dagin, holsizlanib, charchab, ishiga borib, kelib, kirib chiqib yurgan bo'ladi. Keyingisi surunkali virusli infeksiya. Ba'zi bir surunkali virusli infeksiyalar bor. Bular ham organizmda yashirin holatda kuzatilib, umumiy holsizlik belgisi beradi, shikoyatini beradi. Bu juda kamdan-kam uchraydigan holat hisoblanadi. Eng ko'plardan biri bu surunkali charchash sindromi. Ya'ni ishining tartibining noratsionalligi, uzoq vaqt ishlash, dam olmaslik natijasida ruhiy jihatdan, jismoniy jihatdan charchab, umumiy holsizlik shikoyatiga shikoyat qilgan bo'ladi. Buni biz nima? Hozirgi kunda ko'p uchraydigan surunkali charchash sindromi deb baholaymiz. Qachonki mana bu bosqichlar bilan mana bu kasalliklarni istisno, ya'ni isključение qilgandan keyin kelamiz. Bizda ko'pcha xato kuzatiladi. Keldimi birinchi navbatda yo depressiya yoki surunkali charchash sindromi bo'lsa kerak deb bemorga vitamin terapiya, oqsil terapiya, metaboliklar qo'shib kapilinsa, ukol, tabletka yoki bo'lmasa batlarni yozib berishadi. Shu bilan men yaxshi bo'lib ketuvdim, palonchi, pismadonchi yaxshi bo'lib ketgan, zo'r ekan, unday-bunday deb ichib yurishadi-da. To'g'ri, bir oy, ikki oy, uch oy, olti oygacha yaxshilanishi mumkin. Ammo shu davr ichida biz mana bu yerda sanab o'tilgan bir qancha kasalliklarni propuskat, ya'ni vaqtini o'tkazib qo'ygan bo'lamiz. Keyinchalik yana umumiy shikoyat belgilari kuchayib, yaqqol namoyon bo'lib, shu bilan birgalikda o'sha ayni kasallikning belgilari yuzaga chiqqandan keyin yana shifokorga murojaat qilib kelinadi. Unda endi ancha davolash qiyin bo'ladi va natija ham shunga yarasha
unchalik zo'r bo'lmaydi. O'ylaymanki, bugun sizlarga tushuntirilgan mavzu tushunarli va foydali bo'ldi. Agarda qandaydir savollar tug'iladigan bo'lsa, izohlarda qoldiring. Biz baholi qudrat javob berishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.